Ob-havo keskin o'zgarib, barcha hudud oppoq qorga burkanishiga qaramay, ko'pchilik ishga otlanadi. Bunda odatdagidek uzog'imizni yaqin qiluvchi avtotransport vositalaridan foydalanamiz. Avtomobil yo'llarining qor bilan qoplangani esa avtotransportlarning harakatlanishida bir qator noqulayliklarni yuzaga keltirmoqda. Shu bois viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizlik xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan yo'llarga xizmat ko'rsatuvchi tashkilotlar bilan hamkorlikda avtomobil yo'llari maxsus texnikalar yordamida qordan tozalanib, qum tuz aralashmasi sepilib, muzlamalarni bartaraf etish choralari ko'rilmoqda. Yo'llarni qor va muzlamalardan tozalash maqsadida Qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi viloyat hududidagi barcha avtomobil yo'llarida maxsus transport vositalari orqali yo'llarni qorlardan tozalash ishlari olib borilmoqda. Barcha harakat qatnashchilaridan, jumladan haydovchilardan oraliq masofani saqlagan holda transport vositalarini imkoniyatlarini inobatga olib harakatlanishlari, piyodalardan esa yo'llarni belgilangan qismidan harakatlanishlari va piyodalar o'tish joylaridan o'tishlarini so'rab qolamiz. Bundan tashqari, serqatnov ko'chalaridagi piyodalar o'tish joylariga ham viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari biriktirilib, fuqarolarning yo'llardan xavfsiz o'tib olishlariga ko'maklashilmoqda. Bugungi ob-havo da qor yoqqan munosabati bilan patrul xizmatchilariga mana shu bizlar uchishimizga yaqindan yordam bergani uchun ming rahmat bularga. Bizning xavfsizligimiz ta'minlab turibdi. Shuningdek, soha xodimlari tomonidan avtotransport vositalari boshqaruvchilariga qorli ob-havo sharoitini inobatga olgan holda tezlikni me'yordan oshirmaslik, oraliq masofani saqlagan holda harakatlanish bo'yicha zarur tavsiyalar berilmoqda. Hurmatli harakat ishtirokchilari, sizlardan ob-havoning noqulay sharoitida tezlik me'yor qoidalariga amal qilib harakatlanishlaringizni, oraliq masofa saqlab harakatlanishlaringizni, agar zarurat bo'lmasa, uzoq yo'lga otlanmasliklaringizni hamda piyodalar o'tish yo'lakchasidan o'tayotganda ehtiyot choralarini ko'rib o'tishlaringizni so'rab qolamiz. Yo'lning holatini ko'rib o'tiribsiz endi. Bunaqangi qor endi barakada bu. Yo'lda yurishda endi mana tozalashib turibdi hozir shaharda ichini. Yaxshi baraka topsin endi. Shaharda ichini mana aeroportlarni, mahallalarni bizani ish qilib tozalab turibdi. Rahmat. Bu ob-havo sharoiti haydash yana mukammallashadi hozirgina. Haydovchilar ko'proq yo'l harakat qoidalariga amal qilishlarini istab, mana yo'l patrul xodimlariga ham rahmat aytamiz. Mana shunday sovuqqa ham har bitta piyoda o'tish joyida bittadan yo'l patrul xodimi turibdi. Yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida soha xodimlari tomonidan amalga oshirilayotgan bu kabi sa'y-harakatlar yuzaga kelishi mumkin bo'lgan ko'ngilsizliklarning oldini olishga xizmat qiladi. Biz bugun xo'p va ko'p gapirayotgan o'sha sabablar sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarining omillaridan biri tezlikni oshirish. Mazkur mudhish voqeaga sabab bo'ldi. Joriy yilning 3-yanvar kuni taxminan soat 18:20 chamasida Yakkabog' tumani Alako'ylak mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi fuqaro o'zining boshqaruvida bo'lgan Nexia 2 rusumli avtomashinasini Toshkent-Termiz M39 avtomobil yo'lining 1139-kilometrida Shahrisabz tumanidan Yakkabog' tumani yo'nalishi tomon boshqarib borib, Yakkabog' tumani Mevazor mahalla fuqarolar yig'ini hududida mashinasini old tomoni bilan ushbu yo'lning chap tomonidan o'ng tomoniga harakatlanib o'tayotgan Yakkabog' tumani Navruz mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi 4 nafar fuqaroni urib yuborib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Afsuski, ularning biri voyaga yetmagan. Eng achinarlisi, 3 nafar fuqaro olgan tan jarohati tufayli voqea joyida, bir nafar esa shifoxonada vafot etgan. Yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash, sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida Qashqadaryo viloyat Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizlik xizmati Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan 2022 yilning oxirgi 3 oy davomida 34 ta chorrahalar va piyodalar o'tish joylarida zamonaviy svetofor qurilmalari o'rnatildi. 2021 yilning 12 oy davomida 552 ta yo'l transport hodisasi sodir etilgan bo'lib, 2022 yilning 12 oy davomida esa bu ko'rsatkich 493 tani tashkil etadi. Bundan ko'rinib turibdiki, 2021 yilga nisbatan 2022 yilda sodir etilgan yo'l transport hodisalari soni 59 taga, ya'ni 10.7%ga kamayganligini ko'rsatadi. Shu o'rinda piyodalarimizdan yo'llardan o'tayotganda e'tiborli bo'lib, belgilangan joylardan o'tishlarini, haydovchilardan esa yo'l harakati qoidalariga rioya qilib, tezlik me'yorlariga amal qilgan holda harakatlanishlarini so'rab qolamiz.
Yakkabog' tuman hokimligida sodir etilgan og'ir oqibatli yo'l transport hodisasi yuzasidan tanqidiy muhokama yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda Ichki ishlar vazirligi, jamoat xavfsizligi departamenti, yo'l harakati xavfsizligi xizmat xodimlari va viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'ining birinchi o'rinbosari, tumandagi sektorlar mutasaddilari va avtokorxonalar haydovchilari ishtirok etdi. Tadbirda so'z olgan Ichki ishlar vazirligi mas'ul xodimi o'z so'zida Yakkabog' tumanida og'ir oqibatli yo'l transport hodisasi sabab va oqibatlari bu borada mutasaddi idoralar ish faoliyatida loqaydlikka, sustkashlikka yo'l qo'yilayotganini tanqid ostiga oldi. Avtokorxonalarda, mahallalarda avtomashina boshqaruvchi shaxslar bilan muntazam profilaktik tadbirlarni amalga oshirishda sustkashlikka yo'l qo'yilayotgani aytib o'tildi. Bu boradagi ishlarni jadallashtirish uchun tuman ichki ishlar bo'limi, yo'l harakati xavfsizligi xizmati, avtomaktablar, vatanparvar tashkiloti mutasaddilari muntazam tumandagi avtokorxonalarda va mahallalarda haydovchilar bilan avtomashina imkoniyatlarga erik bermaslik, ertalab uydan chiqishda avtomashinani ko'rikdan o'tkazish, yo'l harakati qoidalariga rioya qilish, oraliq masofani saqlash bo'yicha profilaktik suhbatlarni uyushtirish lozimligi tushuntirildi. Fuqarolarning kundalik tashvishi va maishiy muammolari bilan shug'ullanishi lozim bo'lgan mahalla beshligi hamda tadbirlarda falokat oyoq ostidaligi, ichki va xalqaro yo'llarda avtomashina boshqarishda ogoh va hushyor bo'lishi, yo'l harakati qoidalariga og'ishmay rioya etish xususida tushunchalar berishi bu kabi mudhish og'ir oqibatli jinoyatlarning oldi olishda az qochishi tayin. Tadbir yakunida sodir bo'lgan og'ir oqibat yo'l transport hodisalaridan tayyorlangan video lavha namoyish etildi. Qashqadaryo viloyati hududida yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash hamda jamoat transport yo'nalishlarida yo'l kira narxlari barqarorligini ta'minlash maqsadida viloyat hududida yo'lovchi faoliyat turi bilan shug'ullanuvchi viloyatning shahar va tumanlardagi 44 ta viloyatlararo, shaharlararo, tuman markazini viloyat markazi bilan hamda qishloqni tuman markazi bilan bog'lovchi yo'nalishlarga yo'lovchilarni avtotransportlarga chiqarish va tushirish, avtoturargohlarda targ'ibot tashviqot ishlarini tashkil etish maqsadida viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi hamda Qashqadaryo viloyat transport boshqarmasi avtomobil tashuvlarini nazorat qilish bo'limi inspektorlaridan iborat tumanlar kesimida xodimlar biriktirildi. Kuz-qish mavsumi davrida yo'lovchi tashish avtotransport vositalarini uzluksizligini ta'minlash, aholini sifatli tashishni tashkil etish, yo'l kira narxlarini barqarorligini ta'minlash maqsadida viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasidan 60 nafar xodimlar, Qashqadaryo viloyat transport boshqarmasi avtomobil tashuvlarini nazorat qilish bo'limi inspektorlari 21 nafar xodimlari biriktirildi. Ushbu biriktirilgan xodimlar zimmasiga avtotransport vositalariga siqilgan gaz quyish shoxobchalarida tartibli gaz quyish tizimini yo'lga qo'yish va haydovchilar kayfiyatiga salbiy ta'sir etuvchi holatlarini joyida tezkor bartaraf etish, yo'l harakati qoidalariga rioya qilinishini ta'minlash vazifalari belgilandi. Harakat xavfsizligi hamda jamoat transporti harakati muntazamligini ta'minlash yuzasidan amalga oshirilayotgan ishlarni joyida o'rganish va aniqlangan kamchiliklarni tezkor bartaraf etish maqsadida viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i va Qashqadaryo viloyat transport boshqarmasi boshliqlari yo'lovchilarni olish avtoturargohlarida targ'ibot ishlarini olib borib, ular bilan tushuntirish ishlari olib borildi. Viloyat hududida yo'lovchi faoliyati bilan shug'ullanuvchi jami 4392 ta tashkilotlar mavjud bo'lib, ulardan 395 tasi mas'uliyat cheklangan jamiyatlar, 294 tasi yakka tartibdagi tadbirkorlar, 3703 tasini o'zini-o'zi band qiluvchi shaxslar tashkil qiladi. Viloyat hududida jami 44 ta yo'lovchi tashuvchi transport vositalari to'xtash joylari mavjud. Yo'lovchi tashuvchi avtomobillar to'xtash joylarining 16 tasi viloyatlararo, 28 tasi tumanlararo qatnovchi avtomobillar to'xtash joylaridan iborat. Yo'lovchilarni avtotransportlarga chiqarish va tushirish avtoturargohlarida targ'ibot tashviqot ishlarini tashkil etish maqsadida yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash, shahar tumanlarda mavjud avtoturargohlarda viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi axborot xizmat xodimlari tomonidan tayyorlangan sodir etilgan yo'l transport hodisalarini o'z ichiga olgan video lavha mas'ul xodimlar tomonidan to'laligicha tanishtirilib, yo'l harakati qoidalariga qat'iy rioya qilishlari, avtomashinani boshqarishlari jarayonida hushyorlikni va shaxsiy mas'uliyatni oshirishlari bo'yicha targ'ibot ishlari olib borildi. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash, yo'l transport hodisalarini oldini olish hamda harakat qatnashchilarini hushyorlikka chaqirishdan iboratdir.